Mana shu quduq bir sadaqa-i joriyadir. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytganlarki, inson o'lgandan sonra tamom amoli inson qata biladi. Uch narsa qata bo'lmaydi. Biri shuki sadaqa-i joriya. Min jumla sadaqa-i joriyani birtasi mana shundoq quduq qozishlik, ko'prik tuzatishlik, saray tuzatishlik, masjid tuzatishlik, masjidga ko'mak qilishlik. Birtasi sadaqa-i joriya edi. Ikkilamchisi shuki bir olimki ilmidan mardum manfaat topgan bo'lsa, shuni amoli munqata bo'lmaydi. Uchlamchisi shuki bir valadi solih insonda haqiqiy duo qilsa, shuni amali qata bo'lmaydi deb Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytganlar. Bu ham bizni bu birodarimiz tarafdan ko'p bir kattakon sadaqa-i joriyada ayni joyiga tushgandi buni o'zi. Shu madrasa-i Jomiyai Fayzul Madoris qariyai Misrobod ko'p bir kattakon qariyada taqriban 250 mullabacha shu suvdan istifoda qiladi. Va shundan manfaat oladi. Boshqa musulmonlar ham shundan manfaat oladi. Biz ko'pdan ko'p xushmiz bu birodarimizdanki, boz ham shu madrasaga yo boshqa madrasalarga shundoq sadaqa-i joriya qilsinlar va shundoq ko'proq ko'mak qilsinlar. Xususan musulmonlarki mutadayyin Turkiyada yashaydilar, hammasi mana shundoq mehribonlik, shu mardum Afg'oniston bir faqir mardum, bir g'uroba mardum mana shunga ehson qilsalar ko'pdan ko'p Alloh shuni shakllar mardum aqraba hammasi bundan rozidir. Va biz xotimamizni oxiriga yetishtiramizki, Xudoman taborak va taolo Murod Sunmas inog'amizdan biz ko'p tashakkurlik qilamizki, bizga ko'p kattakon ehson qildilar. Xususan mana shu madrasaga kattakon ko'makdi, bizni ehtiyojimizni qorrafa qildilar. Va oxiri davona alhamdulillah robbil alamin.